Assalomu alaykum. O'simliklarni himoya qilish to'g'risidagi qonun davlatimiz rahbarining 62-62 sonli farmoniga asosan mamlakatimiz o'simliklarni himoya qilish sohasida nazoratni takomillashtirish maqsadida ishlab chiqildi. Bundan avval qishloq xo'jalik o'simliklarini zararkunanda, kasallik va begona o'tlardan himoya qilish to'g'risidagi qonun sohaga oid hujjat sifatida amal qilgan. Mazkur hujjat 20 yil avval qabul qilingan va faqat qishloq xo'jalik o'simliklarini himoya qilishni ta'minlashga oid huquqiy jihatlarni tartibga solardi. Qabul qilingan o'simliklarni himoya qilish to'g'risidagi yangi qonun mamlakatimizda o'simliklar himoyasi sohasida boshqaruv tizimini yanada takomillashtirishga qaratilgan bo'lib, unda xalqaro qoidalar, milliy qonunchilikka implementatsiya qilinib, sohaga oid jahon standart larga asoslangan talablar muvofiqlashtirilgan. Qonun 6 bob 39 ta moddadan iborat. Avvalgi qonunning tarkibiy tuzilmasidagi 28 ta moddadan 7 tasi chiqarib tashlandi. 21 ta moddaga tegishli o'zgartirish va qo'shimchalar kiritildi va 18 ta yangi modda qo'shildi. O'simliklar himoyasi sohasida davlat nazoratini amalga oshiradigan yagona organ sifatida o'simliklar karantini va himoyasi agentligi belgilandi. 12-chi va 13-chi moddalar bilan o'simliklar karantini davlat inspektorlarining o'simliklarni himoya qilish sohasidagi huquqlari va majburiyatlarini belgiluvchi normalar kiritildi. Shuningdek, qonunda pestitsidlarni boshqarish bo'yicha xalqaro axloq kodeksida belgilangan talablar doirasida kimyolashtirish va o'simliklarni himoya qilish vositalarini ro'yxatga olish hamda ular bilan bog'liq ishlarni xavfsiz amalga oshirishga oid talablar ochib berildi. Qonunning yakunlovchi qoidalari belgilangan 6-chi bobiga o'simliklarni himoya qilish sohasidagi xalqaro hamkorlik, o'simliklarni himoya qilishga doir faoliyatni moliyalashtirish, nizolarni hal etish hamda o'simliklarni himoya qilish to'g'risidagi qonunchilikni buzganlik uchun javobgarlikni belgilashga oid normalar kiritildi. Shuningdek, qonun bilan xorijiy mamlakatlarning o'simliklar karantini va himoyasi sohasida nazoratni amalga oshiruvchi vakolatli organlari va xalqaro tashkilotlar bilan o'zaro hamkorlik qilishning huquqiy asoslari takomillashtirildi. Qonun rasmiy e'lon qilingan kundan e'tiboran 3 oy o'tgach, ya'ni 2024-yilning fevral oyidan kuchga kiradi. E'tiboringiz uchun rahmat.